Bemorimizda qandli diabet bo'lgan, сахар 30gacha ko'tarilib ketgan. Ertalabki nahorgi qondagi qand 22,5 bilan kelishgandi. 14 may kuni shu holatim yomonlashgandan keyin tekshiruvga endokrinologiya markaziga jo'natishuvdi. O'shanda kelib tekshirish qilganda mazam yomonligi, sal og'irligim, o'shaning uchun viloyat endokrinologiya больница siga yotqizishini aytishuvdi, reanimatsiya bo'limiga. O'shandan keyin biza uni qilmadikda, bir yaxshi tanishimni maslahati bilan Aziza Bahramovani приём lariga keluvdik. Mana afsuslanmaymiz, 2 kunda Xudoga shukur, Aziza Bahramovani sa'y harakatlari bilan mazamiz ancha yaxshi, o'zimni yaxshi his qilyapman. Bemorimizda qandli diabet bo'lgan, сахар 30gacha ko'tarilib ketgan. Ertalabki nahorgi qondagi qand 22,5 bilan kelishgandi. Siydikda atseton bo'lgan holat bo'lgani uchun shoshilinch tarzda kapelnitsalar qildik. Hozir mana ikkinchi kun kapelnitsalarni oldilar va qondagi qand hozirgina o'lchadik, 6,7 chiqdi va bemorimizga kerak tavsiyalarni berib, Xudo xohlasa, endi reanimatsiyaga yoki shifoxonaga emas, uyga ruxsat berishimiz mumkin.